Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillah nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruh ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hâdiye leh. Ve eşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد بقرة سورة 270 آيات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار ونفقدن نمن نفقة قلسلرينجز نفقدن نمن چكر بيسلرينجز yoki nazirdan nimani nazir qilsalaringiz, albatta Alloh taolo uni biladi. Va zolimlar uchun ansorlardan, yordamchilardan hech kim yo'qdir. Suyuti aytayaptilarki, "Va ma anfaqtum min nafaqatin", nafaqadan nimaniki chiqarib bersalaringiz, "Addaytum min zakatin aw sadaqatin", ya'ni zakot yoki sadaqadan ado qilgan narsalaringiz, bergan narsalaringiz. Au nazartum min nazrin, yoki nazirdan nazir qilgan narsalaringiz. Tawaffaytum bihi, va unga vafo qilgan bo'lsalaringiz. Fa innalloha ya'lamu, albatta Alloh taolo uni biladi. Fa yujazikum alayhi, va shunga Alloh taolo sizlarga jazo, ya'ni mukofot beradi. Wa ma lil zolimina, va zolimlar uchun biman izzakati van nazri أو بوضع الإنفاق في غير محله من معاصي الله. Zolimlar kim zakotni man qilishligi va nazrni man qilishligi, nazr bermasligi va zakot bermasligi bilan infoqning o'zini yeridan boshqa yerga qo'yishligi, ya'ni Allohga ma'siyat bo'ladigan boshqalarga qo'yishligi bilan o'ziga zulm qilganlarga esa min ansorin, ansorlardan yordamchilardan hech kim yo'q. مانعين لهم من عذابه, ya'ni Allohning azobidan ularni man qiluvchi hech kim yo'qdir, deyapti Alloh taolo. Mana bu oyat o'zi qisqa bo'lishiga qaramasdan yuqoridagi butun oyatlarga tegishli bo'lgan ikkita qoidaga kulliyani zikr qilyapti. Mana ko'ryapsizlar, Alloh subhanahu va taolo Allohning yo'lida infoq qilishlik, dinni oliy qilishlik uchun, butun dunyoga dinni hokim qilishlik uchun, tavhidni hokim qilishlik uchun molu jonimizni fido qilishlik to'g'risida bizga juda ko'p ahkomlarni misollardan keltirib tushuntiryapti. Endi mana bu yerda esa kimiki shularga amal qilsa, Alloh taoloni bilishligi, hamma narsadan xabardorligi, albatta unga mukofot berishligi zikr qilinyapti. Uni orqasidan bunga amal qilmaganlar zolim bo'lishligi va ularga hech kim yordam berolmasligi ham zikr qilinyapti. Qarang, qisqagina oyat, lekin yuqoridagi oyatlarning xulosasi bo'lyapti. Alloh taolo mutlaq qilib, mana va ma anfaqtum min nafaqatin. Nafaqadan nimaniki sizlar infoq qilsalaringiz, qanday bir nafaqani Alloh uchun bersalaringiz, fa innalloha ya'lamuhu, albatta Alloh taolo uni biladi. Yuqorida aytdik, nafaqaning turi ko'p. Bir inson o'zining ayoliga Alloh rizosi uchun nafaqa beradi. Mana shu ibodatdir. Alloh biladi shuni. Farzandlaringizga bergan nafaqalaringizni Alloh biladi. Yetimlarga, bevalarga bergan infoqlaringiz, talib ilmlarga, musofirlarga, muhtojlarga bergan infoq sadaqalaringiz, da'vat yo'lida, jihod yo'lida, islom davlati, islomiy hukumatlarning quvvatlanishligi, butun dunyoga islomning hokim bo'lishlik yo'lida qilyap turgan butun nafaqalaringizni Alloh taolo biladi. Ya'ni biladi degani qabul qiladi degani. Alloh bilyaptimi? Demak, qabul qilyapti. Albatta uning mukofotini beradi, yuqorida va'da qilgandek. Qanday va'da qilgan bo'lsa, shunday beradi. Dunyoda ham, oxiratda ham. Bu nafaqaning yonida nazr masalasi zikr qilindi. Nazr nima degani? Nazr atamoq degani. Nazrning asl lug'atdagi ma'nosi xavf, qo'rqmoq degani. Inson Allohdan biror narsada qo'rqib turib, keyin Allohni rozi qilishligi uchun ba'zi bir narsalarni ataydi. Masalan, Alloh uchun qo'y so'yaman deydi,
Yoki Alloh uchun roza tutaman deydi, Qur'on o'qiyman deydi, yoki boshqa shunday solih amallarni va'da beradi Alloh uchun. Bu nazr deyiladi. Nazrning turlari ko'p. Ba'zi nazrlar bor, yaxshi, solih amal. Ba'zi nazrlar bor, shirk, kufr. Bu masalalar aqida kitoblarida mukammal aytilinyapti. Nazr ibodat bo'lganligi uchun mana Alloh taolo zikr qilyapti-ku, "Au nazartu min nazrin." Yoki nazrdan qanday bir nazr qilsalaringiz, albatta Alloh taolo uni biladi deyapti, qabul qiladi deyapti. Demak, ibodatni u faqatgina Alloh uchun bo'lishlik kerak. Allohdan boshqasiga nazr qilishlik shirkdir. Allohdan boshqasiga nazr qilgan odam kofir bo'ladi, mushrik bo'ladi. Qanday amal bo'lsa bo'lsin. Ba'zilar shayxlarga, pirlarga, ishonlarga, qabrlarga, ruhlarga atab nazr qiladi, bu shirk bu. Endi ba'zi bir nazrlar bor, shirk emas, lekin makruh. Islomni yomon ko'radigan nazr. Bu qanday? Inson aslida hech qachon Alloh yo'lida infoq qilmaydi. Alloh rizosi uchun masalan qo'y so'ymaydi. Lekin boshiga bir musibat kelgandagina qo'y so'yadi. Boshiga musibat kelgandagina sadaqa qiladi, ihson qiladi. Shuni nazr deydi. Bu joiz emas, makruh bu. Yana bir inson bor, doim o'zi din xizmatida butun topganini Alloh yo'lida ishlatyapti va ba'zan nazr qilyapti. Bu joiz. Bu go'zal narsa. Ba'zi ulamolar shu joiz bo'lgan nazrni islomdagi butun amallar deb aytishadi, butun solih amallar deb. Bu umumiy ma'noda bo'ladi. Lekin nazrda albatta o'zining xususiy ma'nosi bor. Bu esa joiz bo'lgani, go'zal bo'lgani, islomda maqtalgani. Siz doim zotan dinga xizmat qilyapsiz, uni yonida ba'zan qo'shimcha nazr qilyapsiz, ya'ni Alloh uchun ba'zi amallarni atayapsiz, va'da qilyapsiz. Bu yaxshi narsa. Fa innalloha ya'lamuhu, albatta Alloh taolo uni biladi, mana bu nazrni ham biladi Alloh taolo. Agar shuncha va'dalarni, hukmlarni, mukofotlarni, ne'matlarni zoya qiladigan bo'lsangiz, unda zolim bo'lib qolasiz. Amal qilmasangiz zolim bo'lasiz. Yoki noto'g'ri amal qilsangiz, pulingizni chiqaryapsiz-u, noto'g'ri yo'llarga ishlatyapsiz. Unda zolim bo'lasiz. Zolim bo'lganidan keyin sizga hech qanday yordamchilar bo'lmaydi. Qarang, hech qanday yordamchilar yo'q. Alloh taolo sizga g'azab qilgandan keyin hech qaysi farishta, payg'ambar, avliyo sizga yordamchi bo'lmaydi, bo'lalmaydi ham. Shuning uchun inson faqatgina Allohga bog'lanishlik kerak. Yaxshi va yomonni faqatgina Allohdan deb bilishlik kerak. 271-oyat. In tubdu sadaqati fa ni'mahi va in tukhfuha va tu'tuha al-fuqara fa huwa khayrun lakum va yukaffiru ankum min sayyi'atikum vallohu bima ta'maluna khabir. Agar sadaqalarni izhor qilsalaringiz, bildirib ochishasiya qilsalaringiz, u qanday ham yaxshi bo'ldi. Va agar sadaqalarni maxfi qilsalaringiz va faqirlarga keltirsalaringiz, u o'zlaringiz uchun yaxshidir. Va Alloh taolo gunohlaringizga kafforat qiladi. Ya'ni sizlardan gunohlaringizni ketkizadi va Alloh taolo qilyap turgan amallaringizdan xabardordir. Suyutiyatyaptilar, intubtu tuzhiru. Intubdu degani tuzhiru. As-sadaqati ayn an-nawafil. Ya'ni nafil sadaqalarni izhor qilsalaringiz, fa ni'mahi ay ni'ma shay'an ibda'uha. Qanday ham yaxshi narsa bo'ldi bu sadaqalarni izhor qilishlik, bildirishlik. Va in tukhfuha, ya'ni tusirruha, agar bu sadaqalarni maxfi qilsalaringiz, ya'ni sir qilsalaringiz, va tu'tuha al-fuqara, va faqirlarga keltirib bersalaringiz, fa huwa khayrun lakum, u o'zlaringiz uchun yaxshidir. Min ibda'iha va itayha ala ag'niya, uni ko'rsatib boylarga bergandan ko'ra yaxshiroqdir. Amma sadaqatul fardi fal afdalu izharuha. Endi farz bo'lgan sadaqa esa uni izhor qilgan afzaldir. Ko'rsatib, bildirib bergan afzaldir. Layaqtadiya bihi va la yattahima, toki boshqa odamlarga ixtido qilsin va unga tuhmatda bo'lmasinlar. Ya'ni farz bo'lgan zakotni siz ochiqchasiga bildirib beringki, boshqalar sizga ergashsin, boshqalarga targ'ib bo'lsin
ve ki adamlar falancı zekatını vermeydi demesin. Ve itavha el fukara mutayyanun. Şimdi zekatını fakirlerge birisi gitsen muayyendur, malumdur. Ve yukeffiru bil ya'i ve nuni meczumen bil atfi ala mahallin fehve ve marfu'un ala istinaf. Ve yukeffir de bunu cazım kısırdan buladı. Yev kılıp yukeffir deseyim ve ki numla nukeffir deseyim buladı. Allah Teala ketkizadı deseyim ve ki ketkizamız deseyim buladı. Eğer cazım kısız huvanı mahalleye mahtuf buladı. Yani ve in tuhfuha diyenizde in cazım kılıcı buldu mu? Aslında tuhfu neha bu yani. Lekin nun çıkıp gitti cazım kılıcı innin sahabıdan. O cümle şartıya buldu. Fahuva khayrul lakum ise cümleye cezaiye buldu. Ve yukeffir de meczum kisiz fahuva khayrul lakum cümlesige mahtub buladı. İn tuhfuge cümleye cezaiye buladı. Ve marfu'an ala istinaf yaki ve yukeffiru de marfu kılıp okuysiz meczum kimesiz vav bunda istinafiye buladı. Atf harfi bu meyledi. Yani cümle baştan yaptırken buladı. Ankum sizlerden Allah Teala ketkizadi min ba'di sayyatikum ba'zi gunohlaringizni. Vallohu bima ta'maluna xabir va Alloh Taolo qilib turgan amallaringizdan xabardordir. Alimun bi batinihi ka zohirihi la yakhfa alayhi shay'un minhu. Alloh Taolo uni botinini biluvchidir, ya'ni ichki tarafini xuddi zohirni bilgandek Alloh Taologa biror narsa maxfi bo'lmaydi. Bu oyatlar to'g'risida yuqoridagi oyatlarda bo'lgandek 3 xil tafsir bor. Ba'zilar aytadiki, farz bo'lgan zakot to'g'risida deydi, ba'zilar nafil sadaqalar to'g'risida deydi, ba'zilar umumiy deydi. Umumiy deganligimiz to'g'ri. Ya'ni Alloh yo'lida chiqariladigan, qilinadigan butun nafaqalar hammasini o'zining ichiga oladi. Farz bo'lsin, nafil bo'lsin. Bu yerda Alloh taolaning yana bir hukmni zikr qilyaptiki, yangi bir hukm Alloh yo'lida beradigan narsalarimizni bildirib, oshkor qilib berganimiz afzalmi? Yoki maxfi qilganimiz afzalmi? Mana Alloh taolo izhor qilishlikdan boshlayapti. In tubdu sadaqati. Agar sizlar sadaqalarni izhor qilsalaringiz, bildirib bersalaringiz, sani'im mahi u qanday ham yaxshi bo'ldi deyapti. Bari ni'ma degan madh fe'lini zikr qilyapti. Qanday ham yaxshi bo'ldi deb Alloh taolo maqtayapti uni. Demak, maqtalgan solih amal bo'lyapti. Bizi odamlar ko'pchiligi, hozirgi musulmonlarda ko'pchiligi solih amallar, xususan Alloh yo'lida bo'lyap turgan infoqlarni bildirib qilishlik mutlaqo gunoh deb o'ylaydi, riyo deb o'ylaydi. Riyo boshqa narsa, riyo qalb amali. Qorda biz zikr qildik, riyo, minnat va aziyat, u masalalar harom albatta. U masalalar ma'lum bo'ldi. Endi u masalalarga qaytishga hojat yo'q. Bu yerda Alloh taolaning hozir maqtayap turgan narsa yuqoridagi ofatlardan salomat bo'lgan, riyosi bo'lmagan, minnati bo'lmagan, kibri bo'lmagan, aziyati bo'lmagan, shariatga xilof bo'lmagan sadaqalar. Shariatga muvofiq bo'lgan halol moldan shariatga muvofiq holatda chiqarilyapti, xilos bilan, muhabbat bilan va shariatga muvofiq yerlarga berilyapti. Shuni ochiq bo'lgani yaxshimi, afzal bo'lgani yaxshimi? Oyatni zohirini qarangki, ochiq bo'lganini maqtayapti Alloh taolo. Endi mana shu gapimizda ikkita qavl bor. Ulamolar aytadiki, sadaqalar ikki xil bo'ladi. Farz bo'lgan, nafil bo'lgan. Ikkalasi ham sadaqa deyiladi. Bu sidqundan chiqqan to'g'rilik degani. Chunki zakot bermoq yoki Alloh yo'lida molimizni ishlatishlik bu sidq to'g'rilikdir va shu amalni qilgan odam o'zining iymonida sodiqligini isbot qilgan bo'ladi. Demak, sadaqa ya'ni Alloh yo'lida ishlatib turgan narsamiz nima uchun sadaqa deyilyapti? Shu amal o'zi to'g'ri bo'lganligi uchun va biz da'voyimiz, biz Allohning qulimiz, Allohga iymon keltirdik, shariatga amal qilyapmiz, Alloh va Rasuliga itoat qildik degan so'zimizni to'g'riligini isbotidir bu, dalilidir. Shuning uchun sadaqa deb ataladi. Qarang, sadaqa sidqundan chiqqan, to'g'rilikdan chiqqan narsa. Endi bu ham farz bo'lgan sadaqalarni o'zining ichiga oladi va nafil bo'lganda ham farzini to'g'risa butun ulamolar aytadiki, ochiq bo'lgani afzal deydi. Mana payg'ambarimiz alayhissalom zamonida ochiq edi. Xulafoy roshidin zamonida ochiq edi. Hatto islomiy hukumat tarafidan zakotlarni to'plashlik uchun odamlar jo'natilar edi. Borishib, zakotlarni to'plab kelishardi. Qarang, ochiq bo'lar edi.
Shunda boshqalarga ham bir targ'ib bo'ladi, boshqalarga da'vat bo'ladi. Mana hamma farz bo'lgan ibodatini, zakotini ado qilyapti, men nimaga ado qilmayapman? Deydi. Ikkinchidan hamma bildimi, ertaga aytmaydiki falonchi boyu, lekin zakotini bermaydi demaydi. Mana bizning zamonda ba'zi boylarni ko'ryapmiz. Hech kim bilmaydi, aytadiki men u mahluqqa bildirmayman deydi. Alloh biladi-ku deydi. Sizlarga aytishim kerakmi deydi. Bu odam aytadiki, birortasi eshitmadi mana shu boydan sadaqa olganligini, zakotini berganligini hech kim eshitmadi. O'zi aytadi xolos. Beryapman, Alloh biladi deydi. Shunday bir tuhmatga, bo'xtonga, iftiroga qolmaslik uchun, insonlar tarafidan yomon gumonga qolmaslik uchun farz bo'lgan zakotni izhor qilib ochiqchasiga bergani afzaldir. Bunga ixtilof yo'q. Demak, farz bo'lgan sadaqa to'g'risida oyatning zohirini shunday qabul qilishyapti. Naflda ixtiloflar bor. Nafl sadaqalar to'g'risida ulamolarda ko'pchilik aytadiki, maxfiy bo'lgan afzal deydi. Chunki maxfiy bo'lsa riyodan uzoq bo'ladi va ko'p ofatlardan salomat bo'ladi. Zohir bo'lsa, ko'rinsa riyo bo'lib qolishi mumkin yoki faqirga aziyat berib qo'yishi mumkin yoki o'zi kibrlanib qolishligi mumkin. Va boshqa-boshqa ofatlari bor deydi. Ya'ni biz gapni boshida aytdik, ofatlarning masalasi boshqa. Biz ofatlardan saqlangan sadaqa to'g'risida bahs qilyapmiz. Alloh taolo bir daniga sani'im mahi deyapti-ku, maqtayapti-ku. Demak, shariatga muvofiq bo'lgani, shariatga muvofiq bo'lgandan keyin bu riyo, kibr degan masalalarni zikr qilmaslik kerak. U masalalarga kirmang. Alloh taolo mutlaqo sadaqalarni izhor qilganlaringiz qanday ham yaxshi deyapti. Qani ne'ma qanday ham yaxshi degani. U madh, madh fe'li hamma biladi uni. Maqtayapti Alloh taolo uni. Hiya dukarin sadaqalariga bir zamir keltiryapti. Bu amallaringiz qanday ham yaxshi deyapti. Demak, oyatni zohirdan biz o'sha nafl sadaqalarni ham izhor qilishlik afzalligini chiqaramiz. Ba'zilar dalil qiladiki, sahih hadisda keladi, payg'ambarimiz alayhisalom aytadilarki, qiyomat kunida arshning soyasida 7 toifa insonlar bo'ladi. Shularning ichida 7tadan bittasi o'ng qo'li bilan bergan narsasini chap qo'li bilmaydigan odam. O'ng qo'li bilan bergan narsasini chap qo'li bilmaydi. Shu darajada sadaqasini maxfiy qilib beradigan odam deyilyapti. Mana bu hadisda maxfiy berishlikka targ'ib bor. Arshning soyasida bo'layapti ular deyishadi. Ya'ni bu albatta maxfiy berishlikda ham o'zini suratlari bor, zohir qilib berishlikda ham o'zini suratlari bor. Maxfiy nafl sadaqalarni berishlik to'g'risida masalan ko'pchilik ulamolar albatta maxfiy bergani yaxshi, izhor qilmagani yaxshi desa ham, lekin aytishadiki, bir inson xolislik bilan shariatga har tarafdan muvofiq bo'lgan holatda boshqalarga bir o'rnak bo'lsin, namuna bo'lsin, da'vat bo'lsin deb izhor qilib bersa bu afzal deydi. Qarang, buni afzalligida hech kim ixtilof qilmaydi. Bu da'vat bo'ladi bu. Mana demak, suratlariga bog'liq ekan. Albatta har bitta amalni holatiga qarab, kayfiyatiga qarab, zamoniga qarab, makoniga qarab bir-biridan farqli bo'ladi hukmlari. Hammasini bir xil deyolmaymiz. Maxfiy berishlik ba'zan afzal bo'ladi, ba'zan izhor qilgan afzal bo'ladi. Lekin ko'pincha qaysini afzal? Oyatning zohiri ko'rsatyaptiki, ko'pincha izhor qilgan, bildirib, ko'rsatib bergan afzaldir. Oyatning zohiri shuni ko'rsatyapti. Va in tuxfuha, agar sadaqalarni maxfiy qilsalaringiz, yashirib bersalaringiz va tu'tuhal fuqaroa va faqirlarga bersalaringiz, fa huwa khayrul lakum, u o'zlaringiz uchun yaxshidir deyapti. Mana shu oyatni ulamolar ikki xil tafsir qiladilar. Mutlaqo sadaqalarni izhor qilgan, bildirib bergan afzal degan ulamolar hozirgi men tarjima qilgandek tarjima qilib, bu o'zlaringiz uchun yaxshidir deydi. Endi mana o'zingiz lug'at e'tibordan qarang. Bu yaxshidir degan afzal bo'ladimi yoki qanday ham yaxshi degan afzal bo'ladimi? Albatta qanday ham yaxshi deyilgan amal yaxshi degan amaldan afzal bo'ladi. In tubduda Alloh taolo sani'im mahi deyapti. In tuxfuhada fahuwa khayrul lakum deyapti. Demak, oyatdan ham ma'lum bo'lyaptiki, bildirib bergan, oshkora bergan afzal ekan. Lekin maxfiy bergan afzal degan aytadiki, fahuwa khayrul lakum min izhorikum deydi. Ya'ni ixfo qilganlaringiz, maxfiy qilganlaringiz izhor qilganlaringizdan ko'ra yaxshiroqdir deydi. Tushundingizmi? Ular shunday tarjima qilishadi.
Lekin oyatni zohiriga qarasiz, ya'ni mutlaq yaxshilik zikr qilinyapti. Oyatni zohirda tarjih yo'q. Ehtimoli bor, lekin muayyan emas. Fa huwa khayrul lakum. U o'zlaringiz uchun yaxshidir, deyapti, qarang. Va maxfiy qilganda faqirlarga beringlar, deyapti Alloh taolo. Izhor bo'lganda mutlaq maqtadi. Maxfiylikda yana bir masalani qo'shib qo'ydi Alloh taolo. Qarang, maxfiy bersalaringiz faqirlarga bersalaringiz, deyapti. Shundan ham ko'rinyaptiki, izhor qilgan afzal ekan. Chunki izhor qilganda inson xatolardan saqlanishga harakat qiladi. Maxfiy bo'lsa, ba'zan faqirlardan boshqalarga ham berishi mumkin. Ya'ni maxfiylikda ham o'zining ofatlari bor. Odamlarga bildirmasdan qilgandan keyin kamroq berishi mumkin, noto'g'ri yerlarga berishi mumkin, noto'g'ri yo'llardan berishligi mumkin. Faqirlarga berishlik kerak, boylarga bermasin. Ya'ni farz bo'lgan sadaqalar boylarga berilmaydi. Lekin masalan ihson bo'lsa, ikrom bo'lsa boylarga bo'laveradi. Sadaqani ham ya'ni boylar yemasligi lozim. Boylar sadaqadan saqlanganlari lozim. Zakot yo'q, hech joiz emas. Lekin sadaqa to'g'risida ulamolarda har xil fikrlar bor. Ko'pchilik olim aytadiki, boylar sadaqa ham yemasin deydi. Ya'ni farz sadaqa bilan nafl sadaqani farqi bor. Masalan, sayyidlar to'g'risida payg'ambarimiz alayhisalom zurriyat to'g'risida ular kambag'al bo'lsa ham zakot olishlari joiz emas. Lekin nafli sadaqalarda olsa bo'laveradi deydi. Shunchalik farqi bor. Faqirlarda turlari bor. Keyingi oyatlarda bahs qilamiz. Boylarda turlari bor. Hammasi ham bir xil emas. Agar bir inson bilmasdan bir boyga berib qo'ysa, u agar zakot bo'lsa, ba'zilar qaytarib bersin deydi, ba'zilar qolaversin deydi. Lekin aslida mana sadaqalar faqirlarga berishlik kerak. Shuning uchun Alloh taolo va tu'tuhal fuqaro deyapti. Va faqirlarga bersalaringiz deyapti. Fa huwa khayrul lakum, bu o'zlari uchun yaxshidir deyapti. Va yukaffiru ankum min sayiatikum, va Alloh taolo sizlardan gunohlaringizni ketkizadi. O'zi takfir degani berkitmoq degani, yashirmoq degani. Yukaffiru kaffara yukaffiru takfiron mastar bo'ladi, yashirmoq, berkitmoq degani. Alloh taolo sizlarning xatolaringizni, gunohlaringizni yashiradi, ya'ni kechiradi. Dunyoda ham yashiradi, oxiratda ham yashiradi. Ya'ni kechirib yuboradi. Dunyoda ham shu gunohlari sababidan azob bermaydi, xor qilmaydi, sharmanda qilmaydi. Oxiratda ham Alloh taolo yashiratda sizni to'g'ri jannatga kirgizadi. Qarang, Alloh uchun berilgan infoq, nafaqalar, sadaqalar gunohlarni yuvilishiga sababchi bo'lyapti. Buni to'g'risida oyat hadislar ko'p. Haqiqatan Alloh yo'lida qilingan infoq gunohlarimizni yuvilishiga sababchi bo'ladi. Juda fazilati ko'p. Alloh taolo mana xabar beryapti. Min sayiatikum deganda minni tab'iziyya, ya'ni ba'zilash uchun deganlar gunohlaringizni ba'zilarini deydi. Ya'ni kichkina gunohlar deydi. Katta gunohlar kechirilishligi uchun tavba qilishlik kerak degan hukmlarni chiqarishadi. Ba'zilar esa minni tab'iziyya demaydilar. Masalan, ba'zilar zoida deydi. Unda gunohlarning hammasini bo'ladi. Katta gunohlar, kichkina gunohlar hammasi yuvilib ketaveradi degan ma'no kelib chiqadi. Ikkala tafsir ham to'g'ri, ikkalasiga ham dalillar bor. Lekin birinchi tafsir mashhur albatta. Kichkina gunohlar yuviladi-yu, katta gunohlarga tavba shart degan qaul mashhur. Lekin ba'zi muhaqqiqlar esa u shartni qo'ymaydilar. Albatta gunohlardan tavba qilsin, lekin ba'zi oyat hadislar bor. Zohiri insonni kichkina gunohini ham katta gunohini ham yuvishlikka da'vat qiladi. Biz ularni o'shanday qabul qilishligimiz kerak. Vallohu bima ta'maluna xabir, va Alloh taolo qilyap turgan amallaringizdan xabardordir. Bu oyat yuqorida aytganimizdek, ya'ni bunga o'xshagan oyatlar ko'p kelyapti. Ham targ'ib, ham tarhibdir. Targ'ib ya'ni qiziqtirish. Alloh taolo qilyap turgan amallaringizdan xabardor, ya'ni qilyap turgan amallaringizni ko'rib turibdi. Va bunday solih amallar qilganlaringizni Alloh taolo sizlarni yaxshi ko'ryapti, rozi bo'lyapti va ajrlaringizni, mukofotlaringizni tayyorlayapti. Dunyoda ham oxiratda ham aziz qiladi sizlarni. Va tarhib qo'rqichligi esa, agar amal qilmayapti turgan bo'lsalaringiz yoki buzib amal qilyapti turgan bo'lsalaringiz, Alloh taolo xabardordir. Alloh taolani g'ofil deb o'ylamanglar, hammasidan xabardor. 272-chi oyat. Laysa alayka hudahum ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم
وَمَا تُنْفِقُونَ إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ اللَّهِ وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ يُوَفَّ إِلَيْكُمْ أَنْتُمْ لَا تُظْلَمُونَ Ularning hidoyati sening zimmangda emas. Va lekin Alloh taolo o'zi xohlaydigan kishilarni hidoyat qiladi. Yaxshilikdan nima infoq qilsangiz, o'zlaringiz uchundir. Va sizlar Allohning yuzini talab qilishlikdan boshqa maqsadlarda infoq qilmaysizlar. Yaxshilikdan nima infoq qilsangiz, albatta sizlarga to'ldirib beriladi. Va sizlarga zulm qilinmagan holatda. Suyutayaptilar. وَلَمَّا مَنَعَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ مِنَ التَّصَدُّقِ عَلَى الْمُشْرِكِينَ لِيُسْلِمُوا نَزَلَ لَيْسَ عَلَيْكَ هُدَاهُمْ Peygamberimiz Aleyhisselam, müşrikler İslam'a kirişliği için sadakadan men kıyanları da. Yani İslam'da kabul kılarsalar ki sadaka veririz. İslam'da kabul kılmasalar ise müşrikler, sizlere sadaka vermeyimiz diyenleri de Alloh taolo mana shu oyatni nozil qildi. Ya'ni shu oyat nozil bo'ldi. Ularning hidoyati seni zimmingda emas. Ay annasi, ya'ni hudahum, ya'ni hudannas ila duhuli fil islam. Islomga kirishlikdagi insonlarning hidoyati seni zimmingda emas. Innama alaykal balahu. Seni zimmingda faqatgina balag, tabliğ, yetkizishlik bor xolos. وَلَكِنَّ اللّٰهَ يَهْدِي مَنْ يَشَاءَ Lekin Allah Ta'ala o'zi xohlaydigan kishilarni hidoyat qiladi. Hidayatuhu ila dukhuli fihi. Ya'ni islomga kirishlikka bo'lgan hidoyati. Kimni xohlasa islomga kirgizadi. وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ مَالٍ Yaxshilikdan nimani infoq qilsangiz, ya'ni moldan. فَلِأَنْفُسِكُمْ O'zlaringiz uchundir. لِأَنَّ ثَوَابَهُ لَهَا Ya'ni bu yaxshilikning savobi insonning o'zi uchundir, nafsi uchundir. وَمَا تُنْفِقُونَ إِلَّا بِتِغَاءَ وَجْهِ اللَّهِ Sizler Allah'ın yüzünü taraf kılıçlıktan başka maksatta infak kımıyorsunuz. اَيْسَابُهُ لَغَيْرُهُ مِنْ اَعْرَضِ الدُّنْيَا Yani اِلَّا بِتِغَاءَ وَجْهِ اللَّهِ degen اِبْتِغَاءَ سَوَابِهِ اَيْسَابِهِ لَغَيْرِهِ Dünya maksatlarından başka maksat düşünmez. Sevabını taraf kılıçlıktan halette. خَبَرٌ بِمَعْنَ النَّهِ Bu وَمَا تُنْفِقُونَ cümle-i haberiye lekin nehi manasındadır. Ya'ni Allohning yuzini talab qilishlikdan boshqa maqsadda infoq qilmaysizlar-ku, deyapti. Ya'ni infoq qilmanglar. Bu maqsaddan boshqa maqsadda infoq qilmanglar, deyapti. Wa la tunfiqu min khayrin, yaxshilikdan nima infoq qilsalaringiz, yuvaffa ilaykum jazauhu, uning jazosi mukofoti sizlarga mukammal qilib beriladi. Wa antum la tuzlamuna, va sizlar zulm qilinmaysizlar. Ya'ni tunqasuna minhu shay'an. Ya'ni o'sha savobdan sizlarga hech narsa kamaytirib berilmaydi. Val jumlatan ta'kidun lil ula. Bu ikkita jumla oldingisiga ta'kid bo'lyapti. Sababi nuzuli to'g'risida bir necha qavullar bor. Bittasi Suyutini zikr qilgani. Payg'ambarimiz alayhisalom avval kofirlarga, mushriklarga sadaqa bermasdilar. Aytardilarki, joiz emas. Sizlar islomni qabul qilinglar, keyin sizlarga biz nafaqa sadaqa beramiz, bo'lmasa bermaymiz dedilar. Shu oyat nozil bo'ldi. Ularda hidoyat qilishda seni vazifa emas-ku, seni vazifang dinga da'vat qilishlik. Islomga kirgizish, kirgizmaslik biz ishimiz dedi Alloh taolo. Biz ishimizga aralashmas, sen o'zingning ishingni qil dedi. Hammaga sadaqa beravergan dedi. Ba'zilar aytadiki, bu oyatning nozil bo'lishligining sababi Abu Bakrning qizi Asma to'g'risida. Onasi keldi, mushrik edi, yordam so'radi. Shunda Asma aytdiki, To'g'ri, sen meni onamsan, lekin mushriksan dedi. Men Rasulullohdan so'ray, agar izn bersa beraman, bo'lmasa bermayman dedi. Rasulullohdan so'radi, bu oyat nozil bo'ldi, keyin berdi. Yana ba'zilar aytadiki, ba'zi ansorlar jahiliya zamonida yahudlardan qarindosh bo'lgan edi. Shu yahudlardan bo'lgan kambag'al qarindoshlarini sizlar kofirsizlar deb nafaqa berishmasi, sadaqa berishmasi dedi. Shunda bu oyat nozil qilib ularni rad qildi. Ya'ni bu ma'noda oyatlar ko'p, hadislar ko'p. Demakki, insonlarni hidoyat qilishlik bizning ishimiz emas, ya'ni bizning vazifamiz emas. Bizning vazifamiz dinga xizmat qilishlik. Alloh va Rasuliga itoat qilishlik, insonlarga dinning go'zalligini ko'rsatish, isbot qilish va insonlarni dinga da'vat qilishlik. Lekin islomga kirgizish, iymonni nasib qilishlik, hidoyat qilishlik Allohning ishidir. Mana Alloh taolo laysa alayka hudahum deyapti. Ularni hidoyat qilishlik seni zimmingda emas deyapti.
Bu akidedagi nihoyatda muhim masaladir. Xususan hozirgi zamondagi musulmonlar payg'ambarimiz alayhisalomning sunnatiga amal qilishmaydi. Shariatini tark qilishgan, lekin payg'ambarimiz to'g'risida buzuq aqidalarga ega bo'lib qolishgan. O'ylashadiki, xuddi payg'ambarimiz alayhisalom hidoyat beradigandek. Hidoyat u kishining qo'lidadek. Go'yoki u zot qutqaruvchi, go'yoki har narsani ko'ruvchi, biluvchi deb e'tiqod qilishadi. Albatta, bular shirkdir. Bu aqidalar kufrdir. Chunki hidoyat qilishlik, iymon berishlik, islomni nasib qilishlik, doim ko'rib turishlik, eshitib turishlik, bilib turishlik, saqlashlik, muhofaza qilishlik, qutqarishlik, bular hammasi Allohning sifatlaridir. Allohning ishlaridir. Buni hech kasi maxluq qila olmaydi. Muhammad alayhisalom qila olmaydi. Alloh taolo ochiq aytayapti, qarang, laysa alayka hudahum. Ularning hidoyati seni zimmangda emas, deyapti. Seni vazifeng emas. Seni ustingga biz qo'yganimiz yo'q, odamlarni hidoyat qilgin deb. Seni zimmangda da'vat bor xolos, da'vat qilasan xolos, insonlarni chaqirasan xolos. Hech kimga islom iymon bera olmaysan. Mana bu aqida oyatlar sobit bo'ldi. Endi buni kimki inkor qilsa kofir bo'ladi. Yo'q, payg'ambarimiz hidoyat bera oladi. Payg'ambarimiz iymon, islom bera oladi desa kofir bo'ladi. Bu oyatni inkor qilgan bo'ladi. Va payg'ambarimizni ilohlashtirgan bo'ladi. Allohga teng qilgan bo'ladi va Allohni haqorat qilgan bo'ladi. Oyat mana sarohatan ko'rsatib turibdi. Endi ba'zilar ba'zi hadislarda keltirishadiki, ta'villi hadislar yoki har xil ma'nolariga dalolat qiladigan ehtimolli hadislarni dalil qilib, bu oyatlarni rad qilmoqchi bo'lishadi. Yoki ba'zi zaif hadislarni, mavzu hadislar, yolg'on to'qima rivoyatlarni yoki hech kim tanimagan ba'zi shayxlar, pirlarning tushlarini dalil qilib, bu oyatni inkor qilmoqchi bo'lishadi. Bu joiz emas, bu kufr bu. Qanday qilib Qur'onni o'zgartirasiz? Oyat ochiqchasiga aytayapti. Yosh bola ham tushunadiki, demakki hidoyat Allohning qo'lida. Allohdan boshqa hech kimni hidoyat qila olmaydi. Payg'ambarimizga Alloh taolo ochiqchasiga aytayapti. Seni zimmangda emas ularning hidoyati, deyapti. Seni ishing emas u. Bu biz ishimiz, deyapti. Seni ustingda faqatgina tabliğ bor xolos. Boshqa juda ko'p oyatlarda Alloh taolo buni ochiq aytgan. Va payg'ambarlarning tilidan ham Alloh taolo xabar bergan, butun payg'ambarlar aytganki, bizning zimmamizda faqatgina da'vat qilishlik bor xolos. Da'vatdan boshqasi yo'q. Shuning uchun payg'ambarimiz alayhisalom to'g'risida bunday aqidalar kufrdir, shirkdir. Payg'ambarimiz insonlarni saqlaguvchi, qo'riqlaguvchi, qutqaruvchi emas. Payg'ambarimiz da'vatchi bo'lib, rasul bo'lib, payg'ambar bo'lib keldilar. Payg'ambar degani xabarchi degani, rasul elchi degani. Mana bu e'tiqodiy nihoyatda muhim masaladir. Payg'ambarimiz alayhisalom oyatlardan sobitki, insonlarning islomga kirishiga nihoyatda haris edilar. Hatto insonlar islomni qabul qilmaganiga nihoyatda siqilardilar. Qattiq mahzun bo'lardilar, Alloh taolo man qildi. O'zingni halok qilgudek bo'lasanmi? Bunday qilmagin dedi. Bu bizning ishimiz. Islomni nasib qilishlik, iymonni nasib qilishlik, hidoyatni nasib qilishlik bizning ishimiz. Seni vazifeng da'vat qilib yetkazib qo'yishlik xolos, dedi. Demak, biz shunasini bilaylik. Butun payg'ambarlarning vazifasi shu va butun mu'minlarning vazifasi shu. Biz faqatgina yetkazib qo'yamiz xolos. U inson uni qabullanadimi, qabullanmaydimi, uning masalasi va uni Alloh biladi. Alloh unga nasib qilsa, qabul qiladi, nasib qilmasa qabul qilmaydi. Siz unga siqilib ham o'tirmang, u bilan janjallashib ham o'tirmang va agar u qabul qilmayotgan bo'lsa, mayuslikka ham tushmang. Men shunchalik chiroyli qilib tushuntirdim, qanchadan beri tushuntiryapman, shuncha mehnat qildim, yana tushunmadi demang. Alloh deydi shu. Odamlar tushunadimi, tushunmaydimi, qabul qiladimi, qilmaydimi, da'vat qilishlik, tabliğ qilishlik, yetkazishlik sizning vazifangiz. Siz odamlarga qaramang. Bu muhim masalalarni hammasini Alloh taolo laysa alayka hudahum. Ularni hidoyat qilishlik seni zimmingda emas deb bayon qilyapti. Walakinalloha yahdi man yasha. Lekin Alloh taolo o'zi xohlaydigan kishilarni hidoyat qiladi. Kimni xohlasa shuni hidoyat qiladi. Alloh taolo insonlarning qalbiga qaraydi, niyatiga qaraydi. Insonlarning nasabiga qaramaydi, suratiga qaramaydi. Agar qalbi buzuq bo'lsa. Albatta qalbingiz tiniq bo'lsa, sog' bo'lsa, niyatingiz yaxshi bo'lsa, suratingiz yaxshiligi, nasabingiz yaxshiligi yaxshi, foyda bu. Fazilat. Lekin niyat buzuq bo'lsa,
qalb buzuq bo'ladigan bo'lsa, suratingiz va zohiringizda hech qanday foydasi yo'q. Hidoyat Allohning qo'lidadir. Qarang, bu masalani Alloh taolo payg'ambarimizdan hidoyatni rad qilib, payg'ambar hidoyat qila olmaydi deb aytayapti, lekin Alloh o'zi xohlagan kishilarni hidoyat qiladi deyapti. Hidoyat mening ishim deyapti. Shuning uchun biz shartlar to'g'risida ham, har bitta inson to'g'risida ham bu aqidani yaxshi bilib olaylik va jamoatlar to'g'risida ham. Bizi zamonimizdagi musulmonlarning holatiga qaraganingizda ham ko'p kamchiliklarni ko'rasiz. Albatta, o'zimizda ham kamchiligimiz ko'p. Avvalo o'zimizni isloh qilaylik, boshqalarning aybiga qaramaylik. Lekin boshqalarning kamchiliklarini ko'rganimizda shuni bilaylikki, hidoyat Allohning qo'lidadir. Alloh kimga xohlasa, shunga hidoyat beradi. Bu Allohning ishi bu. Siz buning uchun musulmonlarni ma'lumot qilib, insonlarni ma'lumot qilib, jamoatlarni ma'lumot qilib, jamiyatlarni ma'lumot qilib o'tirmang. Yoki zamonni ma'lumot qilib, makonni ma'lumot qilib o'tirmang. Allohdan bu. Alloh taolo hidoyat berishligi uchun Alloh taolo o'zi ba'zi shartlarni zikr qilgan. O'tgan oyatlarda aytilindi, keyingi oyatlarda ham kelaveradi. Alloh taolo aytgan, o'zini hidoyatini ba'zi narsalarga bog'lagan. Bu narsalarga biz ahamiyat berishligimiz kerak. Hidoyatni kelishiga vasila bo'ladigan, sabab bo'ladigan narsalarga ahamiyat berishligimiz kerak. Lekin u narsalarni ehmol qilsak, tark qilsakda insonlar nimaga hidoyatga kelmayapti? Bular hidoyatdan mahrum, bular hidoyatdan uzoq desek, bu noto'g'ri. Yoki ba'zi sufilarga o'xshab, shayxlar, pirlar, ruhlar, avliyolar yoki payg'ambarlar, farishtalar hidoyat beradi deshlik, bu ham noto'g'ri. Ifrot tafritga tushmaslik kerak. Wa ma tunfiqu min khayrin fali anfusikum. Yaxshilikdan nima infoq qilsalaringiz, o'zlaringiz uchundir. Ya'ni o'zingizning foydangizga. Alloh yo'liga, Alloh rizosi uchun nima infoq qilsangiz, butun imkoniyatingizni infoq qildingiz. Butun mol-u davlatingizni sarfladingiz. Hayotingiz hammasi Alloh yo'lida qurbon bo'ldi, o'zingizning foydangizga. Hech qaysinisi zarar bo'lmaydi. Masalan, doim aytayapmiz, 3 ta masala. Birinchisi, siz o'zingiz shariatga muvofiq holatda bo'lishingiz. Ikkinchisi, molingiz shariatga muvofiq holatda bo'lishligi. Uchinchisi, beradigan yeringiz shariatga muvofiq bo'lishligi. Bu uchala muhim masaladir. Lekin ba'zan shunday bo'ladiki, sizning molingiz shariatga muvofiq, ya'ni halol yo'ldan kelgan, pok. Sizning holatingiz ham shariatga muvofiq, niyatingiz ham yaxshi, amalingiz ham yaxshi, muomalangiz ham yaxshi. Uchinchisi, bergan yeringiz shariatga to'g'ri kelmay qolishi mumkin. Ammo siz uni qasddan qilmasangiz, sizga hech qanday gunoh yo'q. Alloh shuni aytayapti, yaxshilikdan nima infoq qilsalaringiz, o'zlaringizning foydalaringizga deyapti. Sizga zarar qilmaydi. Sahih hadis bor. Bir boy aytdiki, bugun Alloh rizosi uchun bir sadaqa beradi. Kechasi chiqdi-da bir odamga sadaqa berdi. Ertasi kuni ko'chalarda aylanib yuribdi, odamlar aytayaptiki, gaplashib o'rtalarida, bir ahmoq odam bir zinokorga sadaqa beribdi ekan. Fohishaga ham sadaqa beriladimi? Bu odamlar gapiryapti. Bu aytdiki, "Yo Robbi, men seni rizoliging uchun berdim. U xotinning fohishaligini qaytdan bilaman. Men seni rozi bo'lsin deb berdim." dedi. Keyin yana kechasi aytdiki, "Yana Alloh rizosi uchun sadaqa beray" dedi. Berdi, ertasi kuni odamlar ichida aylanib yuribdi. Endi insonsiz-ku, uylayotmaysiz-ku. U odamlar gapini eshitgan chiqqani yuribdi endi odamlar ichida. O'zining ishi bilan yana odamlar gapiryapti, bir ahmoq, bir johil inson sadaqa beribdi, falonchi boyiga beribdi. Boyiga ham sadaqa beriladimi? Bu aytdiki, "Yo Robbi, men seni rozi qilishlik uchun berdim." Uni boyligini qayerdan bilaman uni? Uchinchi kuni kechasi yana sadaqa berdi. Ertasi kuni odamlar gapiryaptiki, bir o'g'riga sadaqa beribdi ekan dedi. Keyin bu odam yana aytdiki, "Yo Robbi, men sen uchun qildim" dedi. U men hayron qoldi. 3 kundan beri sadaqa beryapman, o'rniga ketmayapti. To'g'rilarga ketmayapti. Shunda Alloh tarafidan bu kishiga bildirildiki, ya'ni Alloh taolo seni sadaqangni qabul qildi. Boy ibrat oldi. O'zi boy edi-yu, aytdiki, boylar sadaqa berishar ekan, men nimaga bermayapman?" dedi. Qarang, tuzalishiga sababchi bo'ldi. Shu boy shundan keyin sadaqa berishni boshladi. Zinokor xotin aytdiki, "Shu zino qilmasak ham, gunoh qilmasak ham Alloh rizq berar ekan-ku. Nimaga halol rizq turganda haromga ketamiz? Nimaga o'zimizni xor qilishligimiz kerak?" dedi. Bundan keyin zino qilmayman dedi, zinoni tark qildi. O'g'ri ham shunday. Ha, Allohga tavakkul qilsak, Alloh taolo halol rizq berar ekan-ku bizga.
ham günahkar bo'la, ham o'zimizni charchatib, ham odamlar ichida badbaxt bo'lishdi. Nima keragi bor dedi? U ham tavba qildi o'g'irligidan. Qarang, uchta zohiran noto'g'ri yerga ketyapti-yu, lekin shular tuzalyapti. Bu sizning niyatingizni, sizning holatingizni shariatga muvofiqligini barakati va molingizni halol shariatga muvofiqligini barakatidir. Shuning uchun ulamolar tortishadiki, bir odam bilmasdan noto'g'ri yerga berib qo'ysa, qaytib olsinmi, olmasinmi deb. Ko'pchilik olimlar bu hadisni dalil qilib qaytib olmasin deydi. Endi qaytib berishlik to'g'risida ham ixtiloflar bor, ba'zilar buni hujjat qilishib, qaytarib berishligi shart emas. Chunki payg'ambarimiz alayhisalom bu hadisda bayon qilyapti, mana boyiga berganini qaytarib berishlik kerakdi demadilar. Qop ketdi o'shundanigacha. Ular fiqhdagi ixtilofli masalalar, fiqh kitoblarida ko'rdilaringiz uni. Endi bizning maqsadimiz shuki, Alloh shuni aytayaptiki, ba'zan sen infoq qilasan, yordam berasan, lekin joy noto'g'ri joy bo'ladi. Baribir foydasi bo'laveradi, sizga zarar qilmaydi. Bilib turib gunohga yordam beryapsiz, bu joiz emas bu. Bu zulm bu. O'sha gunoh nima bo'lsa, shunga sherik bo'lasiz. O'sha gunoh shirk kufr bo'lsa, siz ham shirk kufrga tushasiz. Zulm bo'lsa, zulm bo'ladi, xiyonat bo'lsa, xiyonat bo'ladi. Makruh bo'lsa, makruh bo'ladi. Uni holatiga qaraydi. Lekin bilmasdan qilyapsiz. Uni zarari yo'q. Va yana eng muhim masalaki, bizning zamondagi musulmonlarning ko'pchiligini bilmaydigan masalasi kofirlarga sadaqa berishlik masalasi. Qarang, butun tafsirlarda kelyapti. Butun mufassirlar zikr qilyaptiki, shu oyat nozil bo'lishdan oldin payg'ambarimiz alayhisalom kofirlarga sadaqa bermas edilar. Bu oyat nozil bo'lgandan keyin sadaqa bera boshladilar. Kofirlarga sadaqa bersa bo'lardi. Ammo qanday bo'lishlik kerak? Kofirlarga sadaqa bersa bo'lardi degani musulmonlarga bermanglar, kofirlarga beriladi degani emas. Ya topganingizni kofirlarga bering degani emas. Kofirlarni yaxshi ko'rgan holatda, ta'zim ko'rsatgan holatda, muhabbat qilgan holatda emas. Ularning kufrini bilasiz, kufrini rad qilasiz. Siz ularga berasizki, islomga muhabbati bo'lsin deb. Islomga moyil bo'lsin, islomni yaxshi ko'rsin, islomni go'zalligini bilsin. Ya'ni islomga nisbatan muhabbat uyg'otishlik maqsadida. Islomni yaxshiligini bildirish maqsadida qilasiz. Shunda siz qilyap turgan sadaqangiz nima bo'ladi? Da'vat bo'ladi. Da'vat. Buni biz masalan hadis darslarida ham, fiqh darslarida ham aytdik. Qur'onning aytib turgan shu masalasini, qarang, Qur'on aytayapti buni, lekin kofirlar qilyapti. Nima qilishyapti? Faqir bo'lgan islomiy diyorlarga borishib, islom mamlakatlariga borib, har xil shifoxonalar quryapti kofirlar. Oldiniga hech narsani talab qilmasdan, biz faqatgina sizlarga yaxshilik bo'lsin deb, sizlarga yordam berishlik maqsadida hech qanday pul olmasdan davolatamiz deyapti. Va davolatishyapti. Oradan bir yil o'tgandan keyin, ikki yil o'tgandan keyin sekin-sekin nasroniylikka yoki yahudiylikka yoki boshqa botil dinlarga da'vat qilishni boshlashyapti. Va maqsadlariga erishyapti. Odamlar ular da'vatini qabul qilyapti. Chunki ko'ryaptiki, bir yildan beri hech qanday pul olmasdan juda katta masraf bo'ladigan, pul ketadigan, masalan, amaliyotlar va muolajalarni hech qanday pul olmasdan qilishyapti va go'zal bir axloq bilan qilishyapti. Tavozu qilgan holatda, jon kuydirgan holatda qilyapti. Keyin odamlar aytayaptiki, bular shuncha katta pullarni sarflayapti va shunchalik shirin muomala qilyapti. Demakki, yaxshi insonlar deyapti. Va nima desa qabul qilishyapti. Lekin aslida buni islom aytayapti o'zi. Aslida buni biz qilishimiz kerak edi. Kufr diyorlariga borib, kofirlar ichiga borib, mana bunday ishlarni qilishligimiz kerak edi. Yoki oziq-ovqat tarqatishlik masalasi, kiyim-kechak tarqatishlik masalasi va boshqa har xil sohalar. Boring, kufr diyorlariga boringda, kofirlarning farzandlariga qalam olib bering, daftar olib bering. To'g'ri, u qalam bilan kufrni yozishi mumkin. Daftariga kufrni yozishi mumkin, lekin siz kufrni qo'llab-quvvatlashlik uchun emas, ularni muhabbatini hosil qilishlik uchun, ularni o'ziga moyil qilishlik uchun qilyapsiz. Bugun sizdan qalamni oladi, u kufrni yozadi, ertaga keyin sizga aytganingizni yozadi u. Shuni aytayapti Alloh taolo. Sizlar infoq qilaveringlar. Yaxshilikdan nima infoq qilsalaringiz o'zlaringizga foydalaringizga. Payg'ambarimiz alayhissalom
muallafatu qulubuhumga Makka fathidan keyin hali ochiq kofirlarga juda katta miqdorda mol davlat berdilar. Qarang. Bu nihoyatda muhim masala bu. Lekin masalan bizda aslida eng muhim masalalar yashirilyapti. Ki masalalar noto'g'ri bayon qilinadi. Masalan jihad holatidagi masalalar boshqa holatlarga tatbiq qilinadi. Jihodiy holat boshqa. Jang maydoniga chiqqansiz, u yerda qilich ko'tarilyapti. Albatta shunda ham jihodni qonunlardan, hukmlardan tashqariga chiqmaysiz. Ammo u yerda unday sadaqa degan narsalar bo'lmaydi u yerda. U yerda sadaqa beraman, senga daftar beraman, qurol beraman demaysiz u yerda. Shu yerda ham islomga ko'ra eng adolatli, eng go'zal shaklda, eng go'zal axloq bilan jang qilasiz. Sherday jang qilasiz u, nihoyatda adolatli bo'lasiz. Nihoyatda axloqingiz go'zal bo'ladi. Hech qachon nafsingizni aralashtirmaysiz. Bu boshqa masala bu. Lekin jihad bo'lmayap turgan vaqtda oddiy bir da'vat kofirlardan musulmonlar aralashib yashayapti. Yoki musulmonlar ustiga kofirlar hokim bo'lgan holatlar. U holatlarning masalasi boshqa. U holat bilan jihad holatini aralashtirmaslik kerak. Masalan, kofirlarni islomga ulfat qilishlik uchun sadaqa berishlik payg'ambarimiz bergan edi. Mana qancha oyat hadislar bor. Umar man qildi. Umar man qildilar. Shuni dalil qiladi ulamolarimiz. Lekin Umar u yerda nima deyapti? Islom aziz bo'ldi deyapti. Ya islomni qabul qilasizlar yoki qilish deyapti. Biz endi jihodiy maydonlardan boshqa yerda u gapni gapira olmaymiz-ku. Kofirlarga islom aziz bo'lgan yo islomni qabul qilasizlar yoki qilish deya olmayapmiz-ku. Ha? Aqlimizga ham keltira olmayapmiz-ku. Qo'rqayapmiz-ku musulmonlar. Kofirlar hokim bo'lganlarda jihodni jinsini ham gapirisha olmayapti-ku. Jihodga zarra qadar aloqasi bo'lishidan qo'rqayapti-ku. Hech gapira olmayapti-ku. Shunday bo'lgandan keyin nima uchun siz u holatga jihodiy holatni tatbiq qilasiz? Siz u holatga Umardan oldingi payg'ambarimiz alayhissalom zamonidagi hukmlarni tatbiq qilasiz. Ularni da'vat qilib, shirin gapirib, o'zini vaqtida infoq qilib hadiyalar berib, muhabbatini qozonishlikka harakat qilasiz. O'zingizga moyil qilasiz. Ular sizni yaxshi ko'radi. Lekin yana shuni bilingki, sizni xorlamagan holatda. Ba'zilar buni yana noto'g'ri qilishyaptiki, kofirlarning muhabbatini hosil qilamiz deb o'zlarini xorlayapti, bu ham joiz emas. Bir zolimga boryapsiz, egilyapsiz, tavozu qilyapsiz, unga hadiya beryapsiz, sadaqa beryapsiz, taom beryapsiz, ikrom qilyapsiz, u kibr qilyapsiz sizga. Masxara qilyapti, joiz emas. Undan uzoq turing. O'zimizning hayotimizda ham mana tajribani o'tkazib ko'ringlar, ba'zi kofirlar bor, o'zi boy bo'lsa ham, hamma imkoniyati bo'lsa ham, bir sadaqa bersiz yoki bir hadiya bersiz, bir qalam yoki boshqa narsa hadiya bering, nihoyatda xursand bo'ladi. Sizni yaxshi ko'radi. Yaxshi ko'rdi, mana da'vat qilishni boshlaysiz. Sekin-sekin, yaxshi gapirib. Alloh taolo shuni darvozasini ochyapti. Kofirlarga ham infoq qilsalaringiz, zotan aytayapsizki, infoq Allohning kalimasini oliy qilishlik uchun bo'ladi. Butun dunyoga islomni hokim qilishlik uchun bo'ladi. Mana shu niyatda kofirlarga pul sarflasalaringiz, o'zlaringiz uchundir. Va sizlar "Vama tunfiquna illa bitiga'a vajhillah." Zotan sizlar Allohning yuzini talab qilishlikdan boshqa maqsadda infoq qilmaysizlar-ku. Alloh uchun qilyapsizlar-ku. Alloh uchun qilganlaringiz uchun kofirlarga berganlaringizning zarari yo'q, deyapti Alloh taolo. Mana yani ko'pchilik insonlar İbrahim alayhisalomning qissalarini tushunmas edi. Yani biz o'zimiz ham shu ilmlarni o'qishdan oldin yoshligimizda hayron bo'lardik. İbrahim alayhisalomning qissasini eshitamizki, tanigan tanimaganga sadaqa qilar ekanlar, dasturxoni ochiq, tanigan tanimagan, musulmonmi kofir qaramasdan mehmon qiladi, quruq jo'natmaydi. To'g'rimi? Butun payg'ambarlarning axloqi shunday deb bayon qilinadi. Lekin yana bir masalani ko'ramizki, kofirlarga taom berishlik joiz emas, kofirlarga sadaqa berish joiz emas, hadiya berish joiz emas. Shu bilan qarabsizki, ziddiyat bo'ldi. Ibrohim alayhisalom nimaga bunday qildi ekan? Yoki boshqa payg'ambarlar nimaga bunday qilgan? Degan savol kelib, bu savolni topa olmaysiz. Mana aslida bor bo'lgan narsalar qarang, Baqara surasini o'zidayoq kelyapti mana. Qur'onni boshida zikr qilinyapti. Kofirlarga siz Alloh rizosi uchun berganligingiz sababidan u zarari yo'q uni. Dinga da'vat qilyapsiz.
Bunun misalları nihayette köp. Küfür diyarları da, mesela Avrupa bulsun, Amerika bulsun, Rusya bulsun, yamana Japonya bulsun, Koreya bulsun, feodallar razı bulsun, davet, mehnat bilen meşgul bol yaptırken biraderlerimiz, şu güzel ahlakı bilen, infakı bilen, ikramı bilen, İslam'dikin getiriş yaptı. Öyle de skafılaya katlı yapıp, koparlık kılıp, dinli yayalmıyız ki. Bu nihayette mühim mesele, bunge dikkat kırışlık gerek, itibar verişlik gerek. Halen İslam bizi nimeye terbiye kılı yaptı. İslam'da yayışlığı için, İslam'da hakim kılışlığı için, kafirge bu seyir malini sarfladı yaptı. Müslüman'da meselesi malum. Ama hazır ki Müslümanlar kendik. Allah diyor ki malını sarflaştık oyun, başkalarının malını alıştık da gamıda. Şunu kendik kılıp eldesem, şunu kendik hıyanat kısam, şunu kendik kılıp oğullesem. Nime yürüyen bulsun, sizin malinizin hasır kılışlığı derdi de gamıda. Lekin bunlar yukarıdaki ayetke çıkıp kaladı. وَمَا لِلْظَالِم۪ينَ مِنْ اَنْصَارِ Zalimlerge hiç kendi yardımcı yok diye ayetke çıkardı. Bunlar zalim olup kaladılar. İslam bizi bunda güzelliklerge, ağlayliklerge, yüksek derecelerge davet kılıp, tergip verip dursayu, biz bunu gırt tezgahını kılıp dursak. Müslümanların ayağına baltırıp dursak, Allah'ta gazabiye kalamız. Mana şu bölüm doğrusu iki yıl tafsir buldu. Bazılar haberiyyelikçe kalette, yani zaten sizler Allah'ın yüzünü talebiden başka maksatta infak kımeseler ki, deyipti Allah Ta'ala. İkinci tafsir ise, bu cümleyi haberiyyeyi, lakin manası inşaiyedir. Yani, Allah'ın rızasından başka, Allah'ın yüzünü talep kılıştığından başka maksatlarda infak kımeseler diye manada. وَمَا تُنْفِقُونَ diyen, وَمَا تُنْفِقُوا diyen. Yani Allah'ın rızasından başka maksatlarda infak kımeseler diye manadadır. İkalası hem doğru, ikalası tafsir hem doğru. Lekin birinci tafsir afzal. Demek ki çünkü ayetinin zahiridir o. Ayetinin zahiri bu yani için onun ise afzal. İkincisi hem doğru. Yani ayet hadislerine hılafmaz. Hakikatten hem fakat yine Allah rızası için buluşluk gerek. Allah'ın rızası ve Allah'ın yüzünü talep kılıştığı ikalası bir mesle. وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ Yaşlıktan nimen infak kısalariz? Allah-u Teala şart kılıyat verin. Yaşlık. Allah razı olsun İmam-ı Suyuti yaşlıkını mal deyip tahsir kıldılar. Yani mal. Mal yaşlılarsa daim et yaptırız. Kur'an-ı Hadis malını mehde yaptı. Mal yaşlı de yaptı. Baylık yaşlılarsa Allah'ın fazlidir. Nimetidir. Biz malı yaman görmeyelik. Yani müllerler etedi mal yaman deydi. Ama kança bilsa uzları alışıyorlardı. Kança bilsiz tuymaydı. Zaten şunu da elde yaptı. Bu yamanlarsa, yamanı bizeye verirlerse kutulilerde yaptı. Biz özümüz onun işini halkılamız diye yaptı. Mal yamanmaz. Yaman bilsa müllerler amamasın. Maliz bilsin. Kançalı boy bilsa şunçalı yaşı. Süleyman Aleyhisselam'da karayın kançalı boy ediler. Harafi misiniz? Ebu Hanife bayıydı. Cüdekette bayıydı Ebu Hanife. Baylık yaşlı neyse İslam tergib verirdi. Baylıkta hayır deyipti Allah-u Teala. Yaşlılık deyipti. Mene uzunluğun hayatlarında körüp duruştular ki baylık bu sakınca yaşlı işlerdi kısa buladı. Bu mesela tohtap durasız. Yokluğu da sabır kılın. Naşkürlük kimin? Lekin mesela hazırlığı zamanında Müslümanları Allah-u Teala birime yaptı mı? Sonra mı yaptı da onları? Günahtı böyle dedi de. Kaç adamlar bana soramaydı Allah-u Teala'dan baylık soramaydı, mal soramaydı. Nemeye soramaysalardı siz? Yok, yaman ki o deydi. Adaşıp getemiz deydi. Bir Müslüman malı köpeyse, adaşıp geçten korksa, sonra vursun. Ama ne maksın? Koluya kiyenini versin başkalarına. Köp köp mal vergin, ben hemen Allah-u Teala beri oraydısın. O yüzden korku yaptırken bu se. Şu yaşlılıktan nemen infak kısalarız? Yuvaffe ileykum. Sizlarga to'ldirib beriladi, mukammal qilib beriladi, kamaytirib berilmaydi. Yuqoridagi oyatlarda aytdik, kamida 10 barobar qilib beradi Alloh taolo, kamida 10 barobar. Va oyatda masalu habbatin dedi. Bug'doyga o'xshatdi. 7 ta sumbul boshoq chiqargan, har bitta boshoqda 700 ta don bo'lyapti. 100 tadan bo'lib 700 ta bo'lyapti. Qani oyatda 700 barobari zikr qilinyapti.
Allah Teala kamidan 10 barobar, 100 barobar qilib bergandan keyin ko'pini chegarasini Alloh biladi. Bu darajada ko'p bergandan keyin qanday qilib siz buni noqis deb o'ylashingiz mumkin? Qarang, ko'paytirib beryapti-ku. Va shuni bilingki, dunyoda ham ko'paytirib beradi, oxiratda ham. Faqat oxiratda emas. Dunyoda ham ko'paytirib beradi Alloh Taala. Va antum la tuzlamun va sizlar zulm qilinmaysizlar. Ya'ni sizlarga zulm qilinmaydi. Haqlaringiz qolib ketmaydi. Alloh dunyoda ham beradi, oxiratda ham beradi. Yuqorida aytganimizdek, mana shu oyatlarni bilib turib, yana biz topgan tutganimizni molimizni Alloh yo'lida ishlatmasak, yana Allohning diniga bahrlik qilsak, yana faqatgina nafsiy desek, nafsimizni dardida bo'lsak, yana Allohning dinini, kalimasini oliy qilishlik uchun ishlatmasak, ya'ni iymonimiz ham soxta bo'lib qoladi, aqlimiz ham aqlmas, ahmoqlik bo'ladi. Bu ahmoqlikdir bu. Inson nimani xohlaydi? Hozir masalan, mol-u davlatini Alloh yo'lida ishlatmayapti turganlar, nimaga ishlatmayapti? Boy bo'laylik deb. Pulimiz kamaymasin deb. Pulimiz ko'paysin deb ishlatmayapti ular. Ammo bu ahmoqlik. Alloh aytayaptiki, Alloh yo'liga ishlatinglar, kamida 700 barobar qilib qaytarib beraman deyapti. Doim misol qilyapmiz. Bir odam kelsa, aytsaki, ya'ni 100 ga 100 kafolatli bir tijorat bor. 700 barobar emas, 5 barobar foyda beramiz desa. Hamma har tarafga telefon qilib, qo'ldan kelgancha pul to'plab olib kelib beradi shunga. Shu tijoratga biz o'rtoq bo'lamiz deb. Sherik bo'lamiz deb. 5 barobar foyda beryapti ekan deb. 100 dollar bersangiz, oyiga 500 dollar beradigan bo'lsa. Qarang, 100 dollar beryapsiz, oyiga 500 dollar. Hamma qarz havola qilib bo'lsa ham shu tijoratga qo'shiladi. Qarang. Alloh taolo 700 barobar qilib beraman deyapti. Va oyida bir marta emas u. Qasam. Qachon qilsangiz Allohniki naqd. Naqd Alloh va'da beryapti buni. Robbul alamin. Butun xazinalar Allohniki. Shunchalik katta va'dadan keyin qilmasak, bir mahluq 5 barobar beramansa, oyog'imizni qo'ltiqlab yugurib borsak-ku, Alloh 700 barobar beramansa, bermasak, buni qanday iymon deysiz? Buni qanday qilib aqlli inson deysiz? Bu aqlsiz inson. Va antum la tuzlamun. Mukammal qilib berishligini xabar berib va'da qilgandan keyin Alloh taolo vaholanki sizlarga zulm qilinmaydi deyapti. Sizlarga zulm qilinmaydi-ku, Allohga nimaga yomon gumon qilyapsizlar sizlar? Alloh zulm qiladi deb o'ylayapsizlarmi? Yolg'on gapiryapti deb o'ylayapsizlarmi? So'zda va'dasida turmaydi deb o'ylayapsizlarmi? Albatta hamma musulmon yoqasini ushlaydi, Alloh saqlasin biz. Bunday emasmiz deydi-yu, bunday bo'lmasang amal qil. Nimaga qilmayapsan bo'lmasa? Amal qilmaganliging, Allohga yomon gumonlik qilganliging, ishonmaganligingni dalili bu. Va suyutatlar mana shu oxirgi ikkita jumla oldingi ma'nolarning ta'kidi shuddir. Yuqoridagi Alloh taolaning va'dalariga haqiqatdan ta'kid bo'lyapti. Allohning va'dalari haq. Qarang, dinga xizmat qilishning masalasi qanchalik muhim. Shuning uchun Alloh taolo qancha oyatlarda zikr qilyapti buni. Alloh subhanahu va taolo bizga va dunyodagi butun mu'minlarga sahobalardek amal qilib, bu oyatlarni hayotimizga tatbiq qilish ne'matini nasib qilsin. Sahobalardek amal qilib, bu oyatlarni hayotimizga tatbiq qilish ne'matini nasib qilsin. Sahobalardek amal qilib, bu oyatlarni hayotimizga tatbiq qilish ne'matini nasib qilsin. Sahobalardek amal qilib, bu oyatlarni hayotimizga tatbiq qilish ne'matini nasib qilsin.